Bi ilmin, vahdina, dunya lut alayhissalom qalbmining qismati bismillahir rohmanir rohiym alloh taologa bitmas tuganmas hamdu sanolar bo'lsin payg'ambarimizga mukammal va batamom salovatu durutlar bo'lsin alloh taolo lut alayhissalomning ismi shariflarini qur'oni karimda yigirma yetti marta zikr qilgan u zotga tegishli oyat karimalar hud hijr haj shuaro namil ankabut sot qof qamar tahrim anom arof anbiyo va soffat suralarida kelgan allohning payg'ambarlarining mashhurlaridan bo'lmish lut alayhissalom ibrohim alayhissalomning akalari xorunning o'g'li bo'lganlar alloh taolo u zotni ham ibrohim alayhissalomning vaqtlarida payg'ambar qilib yuborgan ya'ni ibrohim alayhissalom lut alayhissalomga amaki bo'ladilar dastlab lut alayhissalom ham ibrohim alayhissalomga iymon keltirib u zotning yo'lidan yurganlar bu haqda ankabut surasida bas unga lut iymon keltirdi va albatta men robbimga hijrat qilguvchiman albatta u aziz va hakimdir dedi yigirma oltinchi oyat ya'ni ibrohim alayhissalomga lut iymon keltirdi avval aytilganidek lut alayhissalom ibrohim alayhissalomga jiyan bo'lar edi lut alayhissalom amakilari ibrohim alayhissalomga iymon keltirgan birinchi odam bo'ldilar shuningdek o'sha paytda ibrohim alayhissalomga xotinlari bibisora ham iymon keltirgan edilar tafsirchi ulamolarimiz oyatdagi albatta men robbimga hijrat qilguvchiman jumlasini kim aytgani to'g'risida ikki xil fikr bildirganlar ba'zilari bu gapni lut alayhissalom aytgan desalar ko'plari ibrohim alayhissalom aytgan derlar nima bo'lganda ham allohga hijrat qilish dunyodagi barcha narsani tashlab alloh taolo tomon intilish tuyg'usi ibrohim alayhissalomda ham lut alayhissalomda ham kuchli bo'lgan alloh taoloning aziz g'olib barchadan ustun ekanligiga va har narsani hikmat bilan qilishiga ham ularning ishonchlari yuqori darajada bo'lgan hamma narsadan kechib faqat allohni deganlari uchun ham alloh taolo ularga barcha yaxshiliklarni kutganlaridan ziyoda qilib bergan keyinchalik lut alayhissalom ibrohim alayhissalomning iznlari bilan urdunning sadun degan joyiga ketadilar ha ibrohim alayhissalom u kishini so'lim yaylovlari bor joylarga urdun daryosining sharqiga joylashtirdilar shunday qilib alloh izni bilan ular o'lik dengiz o'rnidagi sadum nomli shahar va uning atrofidagi aholi yashaydigan joylarda istiqomat qildilar va o'sha yerlar aholisiga payg'ambar etib yuborildilar lut payg'ambar bo'ldilar alloh taolo as soffat surasida albatta lut ham yuborilgan payg'ambarlardandir deb u zotning payg'ambarliklarini tasdiqlaydi shuaro surasida esa payg'ambarlik haqida xabar lut alayhissalomning o'zlari tomonidan aytiladi lut qavmi payg'ambarlarni yolg'onchi qildi bir yuz oltmishinchi oyat ular o'lik dengiz yaqinidagi shahar qishloqlarda yashaganlar o'shanda ularga birodarlari lut dedi qo'rqmaysizlarmi albatta men sizlarga ishonchli payg'ambarman bas allohdan qo'rqinglar va menga itoat qilinglar men sizlardan buning uchun haq ajr so'ramasman mening ajrim faqatgina robbul alamin zimmasidadir bir yuz oltmish birinchi bir yuz oltmish to'rtinchi oyatlar qavmni insofga chaqirish lut alayhissalom payg'ambar bo'lib kelgan sadum shahri aholisi dunyodagi eng yomon gunohlardan biriga mubtalo edilar ular bachchabozlik ila shug'ullanar edilar ularning payg'ambarlari lut alayhissalomning bosh vazifalaridan biri ularni shu qabih ishdan qaytarish bo'ldi alloh taolo ankabut surasida bu haqda quyidagilarni aytadi va lutni ham yubordik o'shanda u o'z qavmiga albatta siz o'zingizdan oldin o'tgani olamlardan hech kim qilmagan fohisha ishni qilmoqdasiz yigirma sakkizinchi oyat ya'ni biz lutni ham payg'ambar qilib yubordik o'shanda u qavmiga ular dunyoda hech kim sodir etmagan fohisha ishni qilishayotganini aytdi bu fohisha ish nima ekani hammaga ma'lum bu qavm jinsiy buzuqlikka berilgan edi ushbu oyatda mazkur buzuqlikni lut qavmidan oldin insoniyat tarixida hech kim qilmagani ham ta'kidlanmoqda keyingi oyatda lut alayhissalom mazkur fohisha ishni ochiq bayon etadilar sizlar erkaklarga yaqinlik qilib yo'lni kesasizmi va to'plantilaringizda munkir ish qilurmisiz dedi uning qavmining javobi agar rostgo'ylardan bo'lsang bizga allohning azobini keltir deyishdan boshqa bo'lmadi yigirma to'qqizinchi oyat lut alayhissalom qavmiga ularning xatolari naqadar katta ekanini anglatishda davom etib sizlar erkaklarga yaqinlik qilib yo'lni kesasizmi va to'plantilaringizda munkir ish qilurmisiz dedi lut qavmining qilgan faxsh amali er kishining er kishiga shahvat ila jinsiy yaqinlik qilishidan iborat edi payg'ambar lut alayhissalom bu yerda o'sha amalni eslatmoqdalar oyatdagi yo'lni kesasizmi iborasi boshqa ma'nodan olingandir aslida yo'l kesish ma'nosi qaroqchilik qilish odamlarning yo'lini to'sib ozor berish va mulklarni tortib olish ma'nolarini ifodalashda ishlatiladi bu yerda esa kishilarning yo'lini to'sib fohisha ishga majbur qilganlarini anglatish uchun ishlatilmoqda lut qavmi bu ishga o'ta mubtalo bo'lganidan yo'lovchilarni to'sib zo'rlash darajasiga borib yetgan edilar va to'plantilaringizda munkir ish qilurmisiz lut qavmi bu ishga mukkalardan ketganliklaridan to'p to'p bo'lib olib ochiqchasiga qilishar edi ular na o'zlaridan na boshqalardan uyalishardi bu ishlar oddiy fahsh emas balki o'ta ketgan yovuzlik insoniylik doirasidan chiqib ketishdir bunday darajaga yetgan odamlar darhol tavba qilib o'zlarini o'nglamasalar oqibati yomon bo'lishi aniq ko'rinib qolgan edi shuning uchun ham lut alayhissalom qavmlarni yuqoridagi gaplar bilan bu yo'ldan qaytishga da'vat qildilar xo'sh qavm bu da'vatga qanday javob berdi uning qavmining javobi agar rostgo'ylardan bo'lsang bizga allohning azobini keltir deyishdan boshqa bo'lmadi tabiati buzilib hirsga berilgan bu fohisha qavmga o'zlaridan chiqqan payg'ambar lut alayhissalomning da'vati zarracha ham ta'sir qilmadi balki tug'yonga ketgan qavm o'z payg'ambariga istehzo bilan agar gaping rost bo'lsa bizga allohning azobini keltir deyishdi bu hol lut alayhissalom uchun katta sinov edi shahvoniy lazzatga berilgan qavmning iymon va dinu diyonat bilan ham allohning amri va payg'ambarning da'vati bilan ham hech qanday ishi yo'q edi ular qilayotgan gunohlari uchun azob kelishidan ham qo'rqmay qo'ygan edilar ana o'shanda lut alayhissalomning alloh taologa yolborishdan boshqa choralari qolmadi u ey robbim menga buzg'unchi qavmlarga qarshi o'zing nusrat ber dedi o'ttizinchi oyat bu buzg'unchi qavmga hech qanday nasihat da'vat foyda bermadi endi ularga qarshi allohning o'zi nusrat bermasa boshqa iloji yo'q edi nobakor qavm ila tortishuvning davom etishi o'tgan qissalar mazmunidan payg'ambarlar o'z ummatlariga bir xil da'vat ila kelganini va qavmlar esa ularni turli hiyla va bahonalar ila inkor qilganlarini bilib olgan edik lut alayhissalom qissalarida u zot daf'atan o'z qavmlarining ulkan qabih ishlari bachchabozliklarini qoralashga boshlaydilar anon surasida alloh taolo bu holatni quyidagicha vasf qiladi va lutni yubordik uning o'z qavmiga sizdan oldin olamlarda hech kim qilmagan fohisha ishni qilasizlarmi albatta sizlar ayollarni qo'yib erkaklarga shahvat ila yaqinlik qilmoqdasizlar yo'q sizlar isrofchi qavmsiz deganini esla 80-81 birinchi oyat darhaqiqat ular qilayotgan fohisha ishni umuman biror bir olamda odam zoti qilmagan edi ular umuman insonlik jonzotlik tabiatiga zid ishni qilishni hammadan burun boshlagan edilar bu holni lut alayhissalom albatta sizlar ayollarni qo'yib erkaklarga shahvat ila yaqinlik qilmoqdasizlar deb ta'riflamoqdilar. alloh taolo insonni erkak va ayol jinsida yaratdi har biriga o'ziga xos a'zolar va xususiyatlar berdi jumladan inson naslini bardavom etish uchun har birini o'ziga xos tanosul a'zolar bilan yaratdi inson naslini erkak va ayolning qo'shilishi natijasida paydo bo'ladigan qildi bu qo'shilishda ikkovlari ham tabiiy lazzat oladigan bo'ldilar buning uchun ularda zarur a'zolar his tuyg'u hujayralar va shu kabi anvoyi moddalarni halq qildi ushbu qo'shilishdan hosil bo'ladigan lazzat va rag'batga nisbatan bo'lgan qiziqishni farzandning g'oyat qattiq azob bilan tug'ilishi uning tarbiyasi kabi mashaqqatlari ham unutadigan darajada qudratga ayladi alloh taolo inson zotini jinsiy yaqinlik yo'li bilan yaratib uning nasli pokiza yo'l bilan ko'payib turishini iroda va hayotiy zarurat qildi bu yo'ldan tajovuz qilganlar va alloh irodasiga zid borib erkaklarga shahvat ila yaqinlik qiladiganlar aqidasi buzuq va tuban kishilar hisoblanadilar shu boisdan mazkur qissada xuddi shu fohishalik bosh masala qilib ko'tariladi binobarin lut alayhissalom bu yorug' olamda hech bir zot qilmagan ulkan gunohga birinchi bo'lib qo'l urgan qavmlarni yo'q sizlar isrofchi qavmsiz deb ta'riflamoqdalar xo'sh bu pastkash qavm o'z payg'ambarining bu gapiga nima deb javob qildi qavmning javobi ularni qishlog'ingizdan chiqarib yuboring chunki ular juda ham pokiza bo'laveradigan odamlar ekan deyishlaridan boshqa narsa bo'lmadi sakson ikkinchi oyat insofni ko'ring inson tabiatiga muvofiq ish qilgan halolu pok bo'lib boshqalarni pokizalikka chaqirgan kishilar yurtlaridan ixroj qilinar ekanlar ularni ayblari bitta juda ham pokiza odam bo'lganliklari insoniylik qiyofasini yo'qotgan qavm shu darajaga yetar ekanda o'zlari insoniyat bo'yniga tavqi la'nat bo'lib osiladigan amallarni tap tortmay qilayotganlari yetmagandek ularga o'xshashni xohlamagan insonligini yo'qotmagan allohning amrida yurishga harakat qilganlarni pokizalikda ayblaydilar bu doim ro'y berib kelayotgan hol hozir ham ana shunday pokiza zotlarning ko'plari yo qamoqda yoxud surgunda jilla qursa taziq va tahdid ostidadirlar lut alayhissalomning duolari tabiati buzilib hirsga berilgan bu fohishachi qavmga o'zlaridan chiqqan payg'ambar lut alayhissalomning da'vati zarracha ham ta'sir qilmadi balki tug'yonga ketgan qavm o'z payg'ambariga istehzo bilan agar gaping rost bo'lsa bizga allohning azobini keltir deyishdi bu hol lut alayhissalom uchun katta sinov edi shahvoniy lazzatga berilgan qavmning iymon va dinu diyonat bilan ham allohning amri va payg'ambarning da'vati bilan ham hech qanday ishi yo'q edi ular qilayotgan gunohlari uchun azob kelishidan ham qo'rqmay qo'ygan edilar ana o'shanda lut alayhissalomning alloh taologa ala yolborishidan boshqa choralari qolmadi u ey robbim menga buzg'unchi qavmlarga qarshi o'zing nusrat ber dedi ankabut surasi o'ttizinchi oyat bu buzg'unchi qavmga hech qanday nasihat da'vat foyda bermadi endi ularga qarshi allohning o'zi nusrat bermasa boshqa iloj yo'q edi azob farishtalarining kelishi alloh lut alayhissalomning bu duolarini qabul etdi fohisha qavmni halok qilish uchun farishtalarni yubordi o'sha farishtalarga yo'l yo'lakay ibrohim alayhissalomga farzand ko'rishlari haqidagi bashorat xushxabarini yetkazish ham topshirilgan edi shu maqsad ila ular avval ibrohim alayhissalom huzurlariga keldilar buning tafsilotini ankabut surasidan o'rganamiz bizning elchilarimiz ibrohimga xushxabarni keltirishganida albatta biz ushbu shahar ahlini halok qilguvchidirmiz albatta uning ahli zulm qilguvchilardan bo'ldilar dedilar o'ttiz birinchi oyat ibrohim alayhissalom bilan farishtalar orasida bo'lib o'tgan suhbat tafsiloti boshqa suralarda kelgan bu yerda esa siyoqqa mos jihatlarigina keltiriladi lut alayhissalom allohdan nusrat so'rab duo qilgan edilar u zotning duosini alloh taolo ijobat qilganini ushbu oyatdan bilmoqdamiz farishtalar ibrohim alayhissalomga albatta biz ushbu shahar ahlini halok qilguvchidirmiz dedilar ya'ni lut qavmi istiqomat qiladigan sadum shahrini halok etamiz buning sababi uning ahli zulm qilguvchi bo'lganlaridir albatta uning ahli zulm qilguvchilardan bo'ldilar dedilar ha alloh yo'llagan payg'ambarning gapiga kirmay gunoh qilishda bardavom bo'lishdan ham katta zulm bormi o'zi jiyani lut yashab turgan shaharning halok etilishi haqidagi xabarni eshitgan ibrohim alayhissalom darhol tashvishga tushib savol berdilar u unda lut borku dedi ular biz unda kim borligini yaxshi bilurmiz biz albatta unga va uning ahliga najot berurmiz magar uning xotini halok bo'lguvchilardan bo'lgandir dedilar o'ttiz ikkinchi oyat ibrohim alayhissalom butunlay halokatga uchrashi lozim bo'lgan shaharda lut alayhissalom borku sizlarga baribirmi halok qilaverasizlarmi ma, degan ma'noda farishtalardan unda lut borku dedi bu gapda savol aralash e'tiroz bor edi farishtalar buni to'la tushungan holda qoniqarli javob berdilar ular biz unda kim borligini yaxshi bilurmiz biz albatta unga va uning ahliga najot berurmiz dedilar ya'ni o'sha sadum shahrida kim borligini yaxshi bilamiz jumladan lut borligini ham yaxshi bilamiz ey ibrohim sen uni o'ylab bezovta bo'lma biz albatta lutga va uning ahliga ya'ni unga iymon keltirganlarga halokatdan najot beramiz magar uning xotini halok bo'lguvchilardan bo'lgandir dedilar chunki u xotin jinoyatchi qavmning yonini olardi ularning jinoyatlarini inkor etmasdi ibrohim alayhissalom bilan bo'lgan suhbatdan so'ng farishtalar lut alayhissalom tomon jo'nab ketdilar farishtalarning lut alayhissalom huzurlariga kelishlari mazkur xushro'y yigitlar shaklidagi farishtalar ibrohim alayhissalomning huzurlariga qandoq qilib mehmon shaklida kirib kelgan bo'lsalar lut alayhissalomning huzurlariga ham shundoq holda kirib keldilar bu holat ankabut surasida quyidagicha vasf qilinadi elchilarimiz lutga kelishganida u ular sababli magzun bo'ldi va kelishlaridan yuragi siqildi ular sen xavfsirama va magzun ham bo'lma albatta biz seni va ahlingni qutqarguvchilarmiz nimagar xotining halok bo'lguvchilardan bo'lgandir o'ttiz uchinchi oyat lut alayhissalomning alloh yuborgan farishtalarini ko'rib xafa bo'lishlariga sabab bor edi avvalo elchi farishtalari navqiron husnli yigitlar qiyofasida kelgan edilar qolaversa lut alayhissalom ularning elchi farishtalar ekanidan hali hanuz xabar topmagan edilar yosh va chiroyli mehmon yigitlarga jinoyatchi qavm tajovuz qilib mezbon lut alayhissalomni sharmanda etishlari mumkin edi shu sababli lut alayhissalom ularni ko'rib mag'zun bo'ldilar va yuraklari siqildi bu holni sezgan farishtalar u zotga tasalli berib sen hafsirama va mag'zun ham bo'lma dedilar ular lut alayhissalomni xotirjam etib nima ish qilishlarini aytdilar albatta biz seni va ahlingni qutqarguvchilarmiz dedilar ya'ni shahar aholisining hammasini halok qilamiz ammo seni va sening ahlingni halokatdan qutqaramiz magar xotining halok bo'lguvchilardan bo'lgandir dedilar ya'ni u sening xotining bo'lsa ham halok qilamiz so'ngra farishtalar so'zlarida davom etib dedilar albatta biz ushbu shahar aholisi boshiga fosiqlik qilganlari tufayli osmondan azob tushirguvchimiz dedilar o'ttiz to'rtinchi oyat alloh taolo bu qavmni qilmishiga yarasha jazoladi jinoyatchi qavm halokati jinoyatchi qavmning jazolanishi qandoq boshlanganini qamar surasidagi ushbu oyat kalima bayon qilib beradi ular undan mehmonlarni topshirishni so'radilar baz ko'zlarini ko'r qildik mening azobim va ogohlantirishimni totib ko'rsinlar o'ttiz yettinchi oyat avval ham aytilganidek ma'lum va mashhur <laughs> bo'lganidek lut qavmi o'zlaridan oldin hech kim qilmagan qabih jinoyatni erkaklarning o'zaro jinsiy aloqa qilish jinoyatini qilishga mubtalo bo'lgan edi bu borada ish shu darajaga borib <laughs> yetdiki ular <laughs> undan mehmonlarni topshirishni so'radilar <laughs> <laughs> jinoyatchi qavm o'z payg'ambarlari lut alayhissalomdan u kishining huzurlariga mehmon bo'lib kelgan yosh yigitlarni fohisha ish qilish uchun o'zlariga topshirishni talab qildilar bas ko'zlarini ko'r qildik ana o'shanda biz mazkur fohishachi qavmning ko'zini ko'r qildik mening azobim va ogohlantirishimni totib ko'rsinlar allohning amriga isyon qilishning oqibati nima bo'lishini bilib qo'ysinlar lut alayhissalomning xonadonlariga yosh xushro'y yigitlar bilan bachchabozlik qilish niyatida u zotning uylariga yopirilib kelgan jinoyatchi qavm mehmonlarni o'zlariga topshirishlarini talab qildi payg'ambar alayhissalom qavmni bu jinoiy maqsaddan qaytarishga ko'p urindilar hech foyda bermadi yigitlardan biri tashqariga chiqdi va ba'zi bir harakatlar qildi shunda fohishakor qavmning ko'zlari ko'r bo'lib qoldi va tumtaraqay bo'lib kelgan joylariga qaytib ketish uchun yo'l axtarib qolishdi ana shundan keyin mehmonlar o'z haqiqatlarini oshkor qildilar gap shu yerga yetganda farishtalar haqiqatni oshkor qildilar ular ey lut biz robbingning elchilarimiz bular senga hargis tega olmaslar bas kechaning bir bo'lagida ahling ila yurgin va sizlardan xotiningdan boshqa hech kim o'girilmasin chunki ularga yetadigan musibat u ayolga da yetguvchidir ularga tayin qilingan vaqt subhdir subh yaqin emasmi dedilar hud surasi sakson birinchi oyat yosh yigitlar kam quvvat o'zlarini himoya qila olmaydigan mehmonlar emas balki allohning elchilari mazkur jinoyatchi qavmni halok qilish uchun yuborilgan quvvatli farishtalar edi ular lut alayhissalomga u kishi mustahkam panohda alloh taoloning himoyasida ekanliklarini eslatdilar ular ey lut biz robbingning elchilarimiz bular senga hargiz tega olmaslar ya'ni zolim qavmdan hech qo'rqma ular senga hech qachon zarracha zarar yetkaza olmaydilar buni senga biz robbingning elchilari aytmoqdamiz dedilar so'ngra esa u zot alayhissalomga qutulish yo'lini o'rgatdilar bas kechaning bir bo'lagida ahling ila yurgin va sizlardan xotiningdan boshqa hech kim o'girilmasin demak ko'rsatma bo'yicha lut alayhissalom ahllarini olib kechaning bir bo'lagida diyorlarini tashlab chiqishlari kerak edi kechasi ulardan hech kim qolmay chiqib ketish kerak edi tonggacha ulgurish kerak edi lut alayhissalomning ahlidan faqat bir kishi u zotning xotinlari qolib ketadi yo chiqmay shaharda qolib yoki ketayotib o'girilib ortda qolib baloga giriftor bo'lishiga allohning hukmi chiqqan edi buning sababini oyat karimada chunki ularga yetadigan musibat u ayolgada yetguvchidir deb bayon qilinmoqda shuning uchun u ayol qavm bilan birga halok bo'ladi bu ayol ulug' payg'ambarning juft haloli bo'lishiga qaramay gunohkorlik qilgani uchun zolim qavmga qo'shilib halok bo'lishini alloh taolo iroda qilgan edi halok bo'lish vaqti ham alloh taolo tomonidan belgilangan ularga tayin qilingan vaqt subhdir e'tibor va mulohaza ila qaraladigan bo'lsa ko'p halokatlar subh vaqtida yuz berishi ma'lum bo'ladi bu paytni alloh taolo barakali qilib qo'ygan lekin gunohkor va kofir qavmlar kechasi bilan gunoh ishlarini qilib ayni tong subh chog'ida g'aflat uyqusiga ketgan bo'ladilar subh yaqin emasmi dedilar albatta yaqin amrimiz kelgan paytda u o'lkani ostin ustun qildik va ustidan ketma ket sopol toshlarni yog'dirdik ularga robbing huzurida belgi qo'yilgan edi va ular zolimlardan uzoq emasdir hud surasi sakson ikkinchi sakson uchinchi oyatlar ya'ni o'sha zolim qavm yashagan o'lkani halok qilish haqidagi amrimiz kelgan paytda u o'lkani ostin ustun qildik mazkur diyorning nomi sadum bo'lib rivoyatlarda kelishicha allohning amri ila farishtalar sadumni borligicha ko'tarib chappa aylantirib qo'yganlar ya'ni yerning ostini ustiga aylantirib qo'yganlar sadum butun aholisi va bor yo'g'i ila yer ostiga ko'milgan faqihlar lut qavmining jinoyatini qilganlarni ya'ni bachchabozlik ila shug'ullanganlarni yotqizib turib ustidan devorni yiqitish kerak deganlar va bu hukmlarga aynan shu holatni dalil qilib keltirganlar alloh taolo yaratgan sof insoniy tabiatga tamoman zid ish qilgan bunday nobakorlarga bu ham oz shuning uchun alloh taolo va ustidan ketma ket sopol toshlarni yog'dirdik demoqda ya'ni sadum ostini ustiga qilib turib ya'ni ustidan ketma ket sopol toshlar yog'dirdik biz sopol deb tarjima qilgan ma'no oyatda sadjil lavzi ila kelgan buning ma'nosini bir so'z bilan anglatib bo'lmaydi lug'at ulamolari bu so'zning ma'nosi haqida loyi qattiq qotib qolgan tosh ham deganlar ba'zi ulamolarimizning bayon qilishlaricha lut qavmi istiqomat qilgan diyorlar besh shahar qishloqdan iborat bo'lgan ularning kattasi sadum deb nomlangan alloh taolo ularning barchasini ostin ustun qilib tashlaganidan so'ng ustidan loyi qotib qolgan tosh yog'dirgan ularga robbing huzurida belgi qo'yilgan edi ya'ni toshlarga belgi qo'yilgan edi ulamolarimiz aytishlaricha kim o'lishi kerak bo'lsa o'sha odamning ismi yozilgan tosh unga tegib o'ldirar ekan o'lka ostin ustun qilinganida o'lmay tirik qolganlarni o'sha toshlar quvib yetib urib o'ldirgan va ular zolimlardan uzoq emasdir ya'ni toshlar zolim qavmlarga juda yaqindir zolimlar u toshlardan qochib qutula olmaslar imom abu hanifa rahmatullohi alayh ushbu tosh bilan o'ldirilganlarini hujjat qilib lut qavmi amalini qilganlarning hukmi oldin baland joydan uloqtirib keyin tosh bo'ron qilishdir deganlar mashhur muhaddislar abdulloh ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kimni lut qavmining amalini qilayotgan holda topsangiz qiluvchini ham qilinuvchini ham o'ldiring deganlar shu yerga kelganda ibrohim alayhissalom lut alayhissalom va u kishining qavmi qissasi oxiriga yetadi bu qissa ham avvalgilariga o'xshab vaz nasihat va ibratlarga boy shuningdek unda osiy gunohkorlarga eslatma tahdid bor mulohaza qilsak bu qissada avvalgi qissalarga o'xshab gap bevosita iymon haqida payg'ambar unga kelgan ilohiy vahiyni inkor qilish va uning oqibatlari haqida bormaydi balki iymonsizlik tufayli jamiyatda tarqaladigan ijtimoiy kasallik va uning oqibatlari haqida aytiladi bu kasalliklar ham iymonsizlik oqibatida allohning amriga payg'ambarning ko'rsatmalariga yurmaslik oqibatida kelib chiqayotgan edi alloh taolo ularni xohlagan paytda halok qilishi mumkinligini eslatib qo'ymoqda